Hammaga, aziz do'stlar, chorva dunyosi obunachilari, mana bugun 2025-yil 23 mart sanasi bilan Qarshi karvon mol bozorida mayda va katta shoxli mollarda video запись qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil bosib, bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosib o'tmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Nechi pul ekan bu sog'liq, aka? Nechi pul deyapsiz sog'liqda? Ko'taman. 7 million bering. Qaysi balasi? Mana shu balasi. Qo'chqorchami? Urg'ochi. Urg'ochimi? 5,5 so'rashyapti. 5,5 so'rashyapti. Bo'ldim, aka. Sal kamda. Kamlik Sal qilma. kami bor. Man odamlarga iz qilib o'tmayman, to'g'ri. Rahmat. Qancha so'rasiz to'g'rimi? 5,5. Mol qilaman, Mana. aka. Sal borda, aka. Salgina, ko'p emas. Aka, 52 demadim, 51 demadim, 53 demadim. Aka, nechi pul ekan bu sog'liq? 8 million. Balasi nima ekanda? Qo'chqorchami? Bozor qancha so'radi? Hamma har xil aka. Ha? Zo'r ekan balachasi bunasi. Olindimi bu? Yo'q. Ha, yurg'izib ko'ryapsizmi? Ha, yurg'izib ko'ryapmiz. Balasi kel, orqasi balasi emasmi? Aka, nechi pul deyapsiz bu qo'ylar? Buna bola qo'ylar. Egizmi deyman, ha? 8 million bolalar nimada? Qo'chqorcha. Bozor qancha so'radi? 72 so'rayapti. 7 million 200 ming so'm. Bunichi mana bu? Bu aka 6 deyapmiz. Balasi nimada buni? Zo'r ekanda, qo'chqorcha bo'lsa ham. Buni qancha so'radi bozor? Bozor aka 5 million 300, 5 million 400 so'rayapti. 5 million 300, 5 million 400. Nechi pul ekan ona bola qo'ylar? Ona bola 5,5 dan aka. 5,5 dan? Ikkitasi erkak, qo'chqor. Bular erkak ikkovi ham. Ikkita erkak, bitta urg'ochi bo'lsin. Mana bu qaysi balasi bu? Katta bu boshli birinchida, ikkinchidagi, ha? Bu qo'chqorchami? Qo'chqor. Nechi pul deyapsiz buni? 5,5. Balasi bu. Bozor qancha so'radi buni? 3 million so'rayapti o'zini. O'zini. Nechi pul ekan ona bola qo'ylar? Qaysi? Ona bolalar. Buni bola 5 dan deyapmiz, aka. Bolalar nima? Qo'chqorcha, urg'ochi aralash. Hammasi qo'chqorcha. Bozor qancha so'radi? Aka bilan ikkovi nechi pul? Qo'yarim qo'yib ketmaydi. Bozor qancha so'radi bular yakkalinglar? Ha, bo'ldi, keldi. Ha, keldi, keldi. Mana. Shu egiz balasi, egizni hamrohmi? Shuni balasi, ha? Qarang, balasi mana shuni. Begov egizi, mana shu balasi, ha? Nechi puldan bular ikkovi? Ketib qolaylik qarab. Shu aka nechidan qildi bozor aka? Ketyapti. Qo'chqorcha ekan deyman egizni. Qancha so'rab bozor? Qancha chiqdi? So'ragan. 5,5 so'ra, 5,5. Ikkovi ham qo'chqorchami ba egizda? Shu ikkovi nechi pul aka? Ha? Nechi pul ekan bu? Mana bola qo'y. 5,5. Balasi nima ekan bu? Urg'ochi qaysi shuni savdosi bo'lyaptimi? 4 million 500 ming bo'ldi. Bor baraka. Bor. Bor baraka. Opa, baraka. Mana ona ona qo'ydi. 4 million 550. Bu nechi pul ekan ona bola qo'ylar? Qanchadan ekan? 6 milliondan? Uchta. Bozor qancha so'radi? Aka, qancha so'rayapsiz? 9 million. Bolalar nima ekan buni? Urg'ochimi? 4,5 dan yo'q. Uchovinimi? Ikkitani 11 million. Men 9 million so'rayapman. 5,5 dan. Ha. Chorva dunyosi, chorva olamida. Keling, mana shu gulpanga chiqar. To'g'ri. Benxo'r oti bular. Nechi pul deyapsiz bular? Mana shu yigit aytaman. Qo'chqorlar narxi? Bular 5 milliondan. 6 million, 5 million. Endi so'ragan. Terib So'ragan 5 million, aytilishi 6 million. Ha. 5 million bermadilar. Bari qo'zi qo'chqor. Bari qo'zi qo'chqor. Tish yormagan. Tish yormagan. Ha. Yo, sheki bu. Yo, shay bilan emas. Mana ikkita tish chiqib turibdi, sheki bu. Qanisi? O'sha. Ha, mayli. Qari kosonnikimi? Nomer tayinlaymizmi? Nomer. Bormi yana uyga? Bormi, siz bormi? Ayting, nomerni ayting. 90lik. 90lik. 444 444 45 24. 45 24. Mana zo'r zo'r qo'zi qo'chqorlar. 90 aka. Aka nechi pul ekan bu sog'liq? 3,5 balasi nima ekan mana? Irg'ochi bozor nechi pul qildi? 3 millionga chamalayapmiz. 3 millionga. Endi 1000 so'm olsam sotsang bo'ladi. Aka nechi pul ekan buni bola qo'y? Zo'rmisiz? Zo'rmisiz? Nechi pul deyapsiz mana? Buni 5 milliondan 4,5 million qilyapti. Balasi qo'chqorcha. Qo'chqorcha. Bunasi zo'r ekan. Bu onasi aka. Onasi yosh. Uchinchi tug'ishimi? Uchinchi tug'ish. Sotqan ko'radi. 4 kunlik qo'zi. Ko'zi zo'r ekan aka, uzun qo'yaganda katta. Bo'layotgan qo'yganda. Savdo qilib oling. Endi bir hamsoya deganday gap. Ha, oling. Boyagida bo'lganda ham Nechi pul ekan bu? Ko'rsam bo'ladi. Qancha debsizlar? 4,5. 4,5. Qaysi? Mana shu balasi? Yakkami? 4,5 aka. Bo'g'oz ekanmi? Qisir. Qisir. 4,5 3 million 600 savdo bo'lyapti. so'rayapsiz. Ha. Yo'q, ha? 3 million. Hali tug'magan deyman. Yo'q. Tug'magan Bir qo'zi. tuqqan ekan, balasi nima qilsa qilishgan ekan, o'zi balasi yo'q, o'zi. 3 million 600 ga bermayaptilar. Ha, 3 million 600 ga bermayapti aka. Qo'y zo'r ekan qo'y. Bo'ldimi? Aka, to'g'ri, to'g'ri degan pullar bosib oldi. Bu qancha ekan ona bola qo'ylar? 6 milliondan bozor qancha so'ra? So'ragan yo'q. Nechi pul ekan ona bola qo'ylar? 6 milliondan bozor nechi pul so'ra bozor? Har xil. 5 to'g'ri bu aka. Aka nechi pul ona bola qo'ylar? 5,5. 5,5 mi? Balarimi? Qo'chqorcha, irg'och aralash. Bar qo'chqorcha. Bozor qancha so'ra? 4 million 600 dan. Bu nechi pul ekan? Sizdanmi bu? Qo'zing o'zimi? Qancha deyapsiz buni? 23 tanasi. Qo'chqorcha. Bozor qancha so'ra? 17 18 so'raydi. 17 18. Aka hammasi qo'chqor qo'zi. Ona bola qancha ekan bu? Egizmi deyman a? Zo'rmisiz? Qanchadan? 9 deyapti. 9 million. Ballar nimadi mana? Bittasi urg'ochi. Bozor qancha so'ra? 7 so'ra. 7 million. Egiz. Katta qo'y ekan. Nechi pul ekan bu sovliq? 6 million deb aka. Aytilishi balasi nima ekan buni? Irg'ochi olibsizmi? Qancha so'radingiz? 200 ekan 5 million. 4 million 800 ga. Yo'q. So'rabmanmi? Bobur to'lqinlar. Ikkinchi tug'ishimi? Uchinchi qorin. Uchinchi qorin, ya. Nechi pul ekan bu sovliqlar? Ona bola qo'ylar. Ona bola 5,5 dan. 5,5 ni ballar nimadi mana? Bar qo'chqorcha. Bozor nechi pul so'ra? 4,5, 46, 48 dan so'rayapti. Bo'ldi, bo'ldi. Nechi pul ekan sovliqlar? 4 milliondan kattalar kichkinalar 3,5. Balasi yo'q ham bular. Qisir ham bular. Yana bitta mayda qo'ychi. Olizmi sotilyaptimi bu? Sotiladi. Qancha ekan? 4,5 deymiz. Balasi nimadi buni? Bolasi. Irg'ochi. Bozor nechi pul so'ra? Bozor 3,5. 3,5. Uchinchi qorinmi? Birinchi qorinmi? Bular sotiladimi yo olindimi? Yo'q, sotiladi aka. Nechi puldan ekan? To'g'ri keldi. Aka, bular 8 million. Qayerga? Bozordan so'raysiz. Bolalar ham o'nasida bo'lyapti bular. Ha, balasi. Qo'chqorchami bular? Qo'chqori ham bor. Irg'ochi. Endi kelibsizlar. Endi kelib. Ha, mayli, barakangiz bersin. Nechi pul ekan ona bola qo'ydi? Qancha deyapsiz? Ona bolani 7 deyapman aka. Egizmi bu? Egiz. Bolalar nima buni? Mana bunisi qo'chqorcha, bunisi urg'ochi. Irg'ochi. Bozor nechi pul so'ra? 6 million 150 ming. 6 million 150 ming. Bunisi nechi pul deyapsiz? Yakkami? Ha, qo'chqorcha bunisi ham. Bittali ham bu nechi pul deyapsiz buni? Buni 4,5 deyapman. Bozor nechi pul so'rami? 3 million 800. 3 million 800.